Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Banan ko'chatlarimiz, papaya ko'chatlarimiz, kivi ko'chatlarimiz sotuvda. Kimga kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Ishonchli so'z, garantiyali. Xudo xohlasa, yaqin kunlarda yangilik qilyapmiz. Nasib bo'lsa, avgust oylariga yangi ko'chat, yangi banan sortini olib kelishni nasib qilyapmiz. Yaqinda reklamasini qo'yamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xudo xohlasa, reklamani qo'yib boramiz. Yangi ko'chatlarni ko'rasiz. Judayam zo'r holatda keladi, xudo xohlasa. Sizlar bizni qo'llashda davom etsangiz, biz yangilik qilishdan charchamaymiz, xudo xohlasa. Yangi ko'chatimizni reklamasini bugun erta, xudo xohlasa, internetga joylaymiz. 1,5 metrda hosil beradigan, 10 oyda pishib yetiladigan ko'chatimiz yetib keladi, xudo xohlasa. Bu judayam yangilik. Kimgadir qiziq bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga telefon qilib zakaz berishlaringiz mumkin. Avgust oylariga zakaz olishni boshladik. Avgustdan sentyabrgacha bo'lgan araliqda keladi, xudo xohlasa. Murojaat uchun mana shu ekrandagi nomerlarga, ikkita nomer ham doim aloqada ishlab turibdi. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin.